Assalomu alaykum, Chorsu gul bozori ishqibozlari. Xonadoninglar tinchmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelayotgan mana kelgan ro'za va Ramazon oylaringlar hammanglarga muborak bo'lsin. Xonadoninglar tinch, fayzli, barakatli bo'lsin. Shunaqa bayramlarni ko'pini ko'rib yurish hammanglarga nasib ro'za aylasin. Mana bugun mani Samarqanddan ko'rgani kelishibdi. Samarqanddan kelib sizni obunachimiz, sizni kuzatamiz, oilaviy o'tirib olib kuzatamiz deb kelishibdi. Mana o'zlari akamlar Samarqanddan kelibdilar. Rahmat, shunchalik hurmat va e'tibor qilib kelibdilar. Mana tuzukmisiz? Xudoga shukur. Xonadonlaringiz tinchmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Yo'llarda qiynalmasdan. Ko'rdik, mana oldik. Yaxshida mana. Nasib bo'lsa bahorga nasib ekib, Ha, mana ha. xursand bo'lib yuraylik. Xudo xohlasa. Xudo katta rahmat sizga. Sog' bo'linglar, salomat Obunachilar bo'linglar. kelingizlar, olingizlar. Ha. Mana Samarqandlik hamma yurtdoshlariga, qo'shnilariga hammaga salom salom deyaptilar. Mana shunaqa bayramlarni ko'pini ko'rib yurishda, ham jihatlikda bo'lib yurishda nasib qilsin hammamizga. Mana shunaqa mehrli, oqibatli bo'lishlar hammamizga nasib qilsin. Anaqa nima desam ekan, inson insonga mehri tushadi, inson insonga so'zi orqali bog'lanadi, hurmatli obunachilar. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Sizlardagi tengi yo'q, sizlardagi mehri baland, sizlardagi qadri baland insonlar yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizani Rahmat. kuzatishlarni davom etinglar. Mana bizani bozorlarimizni kundan kunga yashnab, chiroyli bo'lib, bahor shukuhi urib turibdi. Mana sizlarga hamma yoqlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana obunachilarim kelishyapti, juda ham xursand bo'lyapmiz. Juda ham chiroyli kommentariyalar yozishyapti. Hammasidan xursandmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Mana bu yerda mana bunaqa chiroyli gul urug'larimizni sizlarga chiroyli qilib assortiment bomba qilib qo'yganmiz, hurmatli obunachilar. Xohlasanglar mana bunaqa корейский lari bor. Mana bunaqa российский, узбекский lari bor. Mana xohlaganini tanlab olaverasizlar. Mana bu российский larimizni pachkasi 15 ming so'mdan, mana bu корейский larimizni 45 ming, 40 mingdan har xil. Mana bunaqa корейский bodring so'raganlar bor edi, hurmatli obunachilar, oranglarda корейский tarvuzlar, корейский qovunlar har xillaridan olib kelib qo'yganman. Mana pomidorlarni xilma-xillari, chili pomidorlar so'rayotganlar bor edi. Mana bunaqa sariq pomidorlar ham bor. Bularni narxiga keladigan bo'lsak 40 ming, 35 mingdan qilib beramiz. Mana kelaverasizlar. Mana bu yerda xilma-xil gul urug'larimiz bor. Mana tomosha qilasizlar. Bularni narxi 10 ming, 15 mingdan. Mana juda ham chiroyli bo'lib ochiladi. Xonadoninglarni ko'rkiga ko'rk qo'shib turadi. Mana bu yerda mana atirgullarimizni bugundan sotuvga chiqazib qo'ydik. Mana. Oqi, sarig'i, бордовый si, розовый si mana. Bularni narxi 10 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. 12 ta viloyat bo'yicha Imo pochtadan chiqazib beramiz. Faqat 10 tadan ko'p olganligi u ikkita, uchtaga qilib chiqazib bera olmaymiz, hurmatli obunachilar. Mana bu yerda dori, vitamin, удобрения larimiz bor. Mana. Kelaverasizlar. Keyin mana bu yoqdagi narsalarimizni ham sizlarga tushuntirib berib o'tamiz. Mana bu yerda денежный дерево larimiz ham ozgina qoldi. Голландский насос larimiz ham ozgina qoldi. Mana голландский насос lar 15 mingdan. Mana голландский lolalarimiz 12 plyuslari 8 mingdan, 14 plyuslari 10 mingdan. Mana bular 3 mingdan. Zafaronimiz ham ozgina qoldi. Zafaron narxi 20 ming. Giyargillarimiz bugunchalik tugadi. Ertaga yana yangi olib kelamiz. Yangisini ham videosini qo'yib ko'rsataman sizlarga. Hop, mana bu yerda yana гиппиаструм larimiz bor. Mana 1, 2, 3 xil бордовый, розовый, malina, пёстрый lari bor. Mana ko'rasizlar. Mana lolalarni ham xilma-xillari bor. Kelaverasizlar. Kiprikli lolalarimiz bor, oddiy lolalarimiz bor, shoxli lolalarimiz bor. Mana bu yerda kan shoyi gulimiz ham bor. Guli 15 mingdan. Bular rosa joni baquvvat, issiqqa, suvsizlikka chidamli. Kelaverasizlar. Mana. Bular narxi 15 ming, ikki xil rangi bor. Mana joyimizni tushuntirishdan o'tadigan bo'lsak, mana bu yoqdan Ko'kaltosh madrasasidan mundoq kirasizlar. Ko'kaltosh madrasasini oldida emas, Ko'kaltosh madrasasida kirib kelasizlar gul bozori ichkarisiga. 1, 2, 3 arka. Tribalon ro'parasida mana bizani joyimiz. Mana. Bu yoqda Lombard zinasidan tushib kelayotganinglarda 1, 2 arka. O'shani ro'parasida o'tiramiz. Ismim Muhammad Ali, telefon nomerim 99 815 23 50. Telefon qilaveringlar. 12 ta viloyat bo'yicha Imo pochta orqali доставка qilib chiqazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizani kuzatib borishda davom etinglar. Telegram kanallarimizga qo'shilib olinglar, kommentariyaga yozib qo'yaman Telegram kanalimizni.